Assalomu alaykum azizlar, e'tiboringiz markazida Cheksiz olam kanali. UzAvto Motors'ning avtomobillar uchun belgilagan yangi narxlari ko'plab noroziliklarga sabab bo'lmoqda. Endilikda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ham avtomobillar narxi oshirilganini keskin tanqid qildi. Ushbu videomizda shu haqda ma'lumot beramiz. Kanalimiz rivojlanishiga yordam berish uchun hamda ushbu ma'lumotni qo'llab-quvvatlash uchun like bosishingizni iltimos qilamiz. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xorazm viloyati faollari bilan uchrashuvda avtomobillar narxi oshirilganiga o'z munosabatini bildirdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar bergan. Mana ko'ryapsizlar, avtosanoatimiz rahbarlari mashinalar narxini oshirishga qaror qilgani odamlarning noroziligiga sabab bo'ldi. Bu iqtisodiy jihatdan kerakdir, lekin hozirgi sharoitda to'g'ri emas. Biz xalqqa yengillik yaratishimiz lozim. Har bir qarorni 7 marta emas, 70 marta o'ylash zarur. Avvalo xalqimizning sotib oluvchanlik qobiliyatini mustahkamlash kerak dedi prezident. Davlat rahbari bozor iqtisodiyotiga o'tish og'irligi, lekin mamlakat shu yo'ldan borishini ta'kidlagan. Eslatib o'tamiz, UzAvto Motors kompaniyasi 9-mart kuni o'zi ishlab chiqarayotgan, aniqrog'i yig'ayotgan yengil avtomobillar narxi model va modifikatsiyasiga qarab 3%dan 21%gacha oshirgan edi. Narxlarning bu qadar keskin oshishi xalq orasida keskin noroziliklarni keltirib chiqarmoqda. Hatto iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyasi UzAvto Motors'ning avtomashinalar narxini oshirganini keskin qoralab chiqdi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi esa UzAvto Motors yengil avtomobillar narxlarini oshirgan yuzasidan bayonot berish bilan cheklangan. Demak, yangi narxlardan tanishib chiqamiz va UzAvto Motors'ga faqat insof so'rab qolamiz.